Joriy yilning 1-sentyabr kuni taxminan 13:30larda Bektemir tumani Chirchiq bo'yi ko'chasida xizmat olib borayotgan patrul post xizmati xodimlarining e'tiborini tortgan 24 yoshlardagi yigitning xatti-harakatlari shubhali edi. Ular yigitni to'xtatib, xolislar ishtirokida ko'zdan kechirishganida uning yonidan yashil rangli rezina bo'laklari bilan qadoqlangan shaffof rangli maxsus yirim paketchalarga solingan kristal kukunsimon moddalar borligi aniqlanib, tegishli tartibda rasmiylashtirib olingan. Holat yuzasidan sud kimyoviy ekspertiza tekshiruvlari o'tkazilgan vaqtda fuqarodan olingan modda tarkibida giyohvandlik modda mefedron moddasi mavjudligi aniqlanib, mefedron moddasining jami miqdori 30 gram 169 gramligi aniqlangan. Tergov harakatlari davomida ma'lum bo'lishicha, ushbu yigit Olex ijtimoiy tarmog'i orqali ish izlagani va unga aloqaga chiqqanlar mumaygina daromad taklif qilishganini aytadi. Menejer qiz menga ish taklif qildi. Ish nimadan iboratligini so'radim. Menga aytdi, "Mef, narkotik, shunaqa narsalar bilan shug'ullansan" dedi. Men boshiga yo'q dedim, "Bunaqa ishlar bilan shug'ullanmayman" dedim. 10 kun, 15 kun bo'ldi ish izlab yurgandim, chiqmadi. Ish kerakligi uchun rozi bo'ldim. Keyin menga pasportingni rasmini yuborasan yoki pul yuborasan dedi. Biz senga olib tashlab beramiz. Anketa to'ldirishing kerak dedi. Menda pul yo'q dedim, men pasportim ola qoling dedim. Pasportimni jo'natdim va anketasini to'ldirdim. O'ylamasdan bosilgan qadam yosh yigitning panjara ortiga tushishiga sabab bo'ldi. Ammo vaziyat umuman boshqacha ham bo'lishi mumkin edi. Agar yigit bu holatda huquqni muhofaza qiluvchi organlarga o'zi kelib murojaat qilganida uning xatosi kechirilgan bo'lar edi. Hozirda fuqaroga nisbatan tergov harakatlari olib borilishi davomida unga nisbatan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Shu o'rinda eslatib o'tamiz. Hurmatli yoshlar, internet tarmog'i orqali sizga mumay daromad evaziga ish taklif qilayotganlardan ehtiyot bo'ling. Qing'ir ishlar evaziga topiladigan pul sizni jar yoqasiga olib kelishi mumkinligini unutmang.